Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana shu qiyomat yaqinmi deymanda qo'shig'ini tojikistonlik do'stimiz mana shu Yunusjon Mirboboyev avtori shu inson shu mana bir havas qilib kuylagandim. Endi ming bor uzr so'rayman shu do'stimizdan ham shu qo'shiqni bir tashladim muxlislar uchun. Xato kamchiliklari bo'lsa ming bor uzr so'rayman sizlardan. Rahmat. Dünya fahş işler yutuldu Kıyamet yakın mı deymende Kalplerde iman nuru soldu Kıyamet yakın mı deymende Yolgan getuldu ki bazarlar Dünçeler hem köptür azarlar Yolgan getuldu ki bazarlar Dünçeler hem köptür azarlar Toshlarga to'ldi ku mazarlar Qiyomat yaqinmi deymanda Toshlarga to'ldi ku mazarlar Qiyomat yaqinmi deymanda Qo'l ko'tarsa otaga Biz quloq solmaydi onaga Kim xor qildi kim zor bolaga Qiyomat yaqinmi deymanda Musulmonman deymiz tillarda Lekin iymon yo'qdir dillarda Sahovat qolmagan qo'llarda Qiyomat yaqinmi deymanda Qizlarni qolmadi hayosi Bunga sabab balki onasi Qizlarni qolmadi hayosi Bunga sabab balki onasi Gapin o'tkazolmas otasi Qiyomat yaqinmi deymanda Gapin o'tkazolmas otasi Qiyomat yaqinmi deymanda Ayol ishlar o'zga yurtlarda Erlari o'tirar uylarda Ular qanday erkak ekanda Qiyomat yaqinmi deymanda Amal qilmas ilmiga mulla Bu qanday savdo astag'firullah Bizni aldab qo'ydi mol dunyo Qiyomat yaqinmi deymanda Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Ota-ona farzand yo'liga zor, qiyomat yaqinmi deymanda. Ota-ona farzand yo'liga zor, qiyomat yaqinmi deymanda. Eh hali bo'lmasin qiyomat Alloh bizga bergil imkoniyat Eh hali bo'lmasin qiyomat Alloh bizga bergil imkoniyat Biz hali qilmadik ibodat Qiyomat bo'lmasin qiyomat Hali biz qilmadik ibodat Qiyomat bo'lmasin qiyomat Qiyomat bo'lmasin qiyomat